Minavarxan onam qonşuları şirik buluş üçün bugün müsafirde iki de oğulları. Bitesi Rusya'da, biteleri Toshkentda bo'lib qoldi. Oriboy hamda Nozimjonlar nomlaridan. Onaga qonchulashgan keldik. Bu xonadonga üçüncü bora kelishim. Bobolari kelganman, otalari kelganman. Bu va nihoyat bugun. Onalariga ham qonchulashlik nasib qildi. O'tgan galam do'stlar yordam berganda Oriboy bu safar ham mana Jamshidbek xudolasi bizga yordam beryaptilar. Birgalikda kirib qonchulashamiz, ketdik. Zo'r bo'ladi. Hamani o'tirishdi ekan. Assalomu alaykum. Bismillahirrohmanirrohim. Pastki chile. Chile. Keldim yana. Kutishmagan, o'tgan galam kutishmagan kelgan musofir. Assalomu alaykum, ona yaxshimisiz? Men o'z shunaqamanda. Kutilmaganda kirib kelaveraman. Qarang, 3-chi bora kelishing nasib qildi. Ha? Birinchi tog'amizga keldim, keyin turmush o'rtog'ingizga keldim. Menga ham keladi deb o'ylaganmisiz, o'ylamaganmisiz? Kim qo'ng'iroq qildi menga bugun endi? Ikkala o'g'limdan bittasi. Taxmin ko'ringchi, kim ekan bu safar endi? Telefon qilgan inson. Taxmin qiling endi, ikkalalari ham birgalikda endi bitta ismni aytingchi. Nozimjon qilgan. Nozimjon? Hop. Nozimjon sponsorlik qildi. Orjon menga telefon qildi. Mehribon, jannatim onamning ko'ngillarini olmoqchiman deb bugun aka-uka ikkalari harakat qilib, bugun xonadonga taklif qilishdi sizdek onani.
ko'ngillariga ozgina quvonch ulashish uchun ayni daqiqalarda eng baxtiyor ona kim? Men. Eng baxtlisi. Eng boyi kim? Men. Eng boyi ham siz. Nega buni savol berdim? Ota-onaga har qancha chiroyli kiyim kiygizib, zo'r yedirganimiz bilan shirin so'z aytmasak, e'tibor qaratmasak, ochday hayot o'tkazar ekan. Lekin zo'r yedirmay, zo'r kiyintirmay, lekin shirin so'z aytsak, men boyman degan ota-onadan boy yashar ekan. Shuning uchun sizga mana shu savolni berdim. Haqiqatan ham eng boyi sizsiz. Sizni yaxshi ko'ruvchi, siz uchun jonini berishga tayyor bo'lgan o'g'illaringiz bor, mehribonlaringiz bor. Tasavvurda qanday bo'lyapti endi? O'zingizda boshqacha bo'ladigan nega buncha hayajonlanasiz? Ona tasavvur qilaman. Akamda buncha deb hayajonlanmadingiz-ku? Xursand bo'lib ketdi-da. Tasavvur qilaman. O'g'illaringiz O'g'illaringiz juda so'zi bor-da yuragida. Imkoni bormi ekan qarimaslikni? Shu savollar egallar yurakni yana. Sovg'a qilsam edi bugun sizga yoshlikni. Qarimang jon ona, qarimang ona. O'ylasam titraydi bechora yurak. Kunlar o'tgan sayin ko'nglim g'amlaydi. Siz menga keraksiz, hali ko'p kerak. Qarimang jon ona, qarimang ona. Ifori jannatim, mohi chehramsiz. Qaniydi yonimda bo'lsangiz doim. Bir chora bersaydi sizga Allohim. Qarimang jon ona, qarimang ona. Imkoni bormikan qarimaslikni? Shu savol egallar yurakni yana. Sog'va qilsam edi onamga yoshlikni. Qarimang jon ona, qarimang ona. Mana shu so'zlar Nozimjon hamda Olibjon qolgan mehribonlaringizning yuraklaridagi so'zlar edi. Aloqadalar? Kim bular? Olibjonmi? Oriboy? Va alaykum assalom alaykum. Va alaykum assalom. Qani endi onajonga ne gaplar? Alo. Oribdan nima gap? Assalomu alaykum onajonim, sizsiz. Mazan yaxshimi? Bo'lgan kuningiz bilan tabriklayman onajonim. Dunyodir bizning o'g'lingiz zo'r qiz bolam bo'lsa onajonim, sizni juda yaxshi ko'raman. Rahmat o'g'lim, tanjaning sog' bo'lsin. Alloh topganingga baraka bersin. Hamisha yo'li ochiq, undan uzoq bo'lsin. Ish yo'llaringiz hamisha Alloh o'zi ochib bo'lsin. Amin onajonim, sizni yaxshi ko'raman. Shu kuyidagi o'g'lingiz o'rib bayir ketay. Nima deme? Onajonim. Hele hayot oldindan namiz yashib ketdi o'g'lim. Oriboy 3 marta kelishimga sababchi bo'ldi, lekin hali o'zini ko'ra olganim yo'q. Bugun ham telefon qilib, aka men yana onam oldilarida bo'la olmadim, yana uzoqda bo'lib qoldim. Mani o'rnimga onamni ko'ngillarini ko'tarib bering dedi. Mana yana qarshingizga kelishlik nasib qildi. Nozimjonga ham telefon qilinglar. Telefon qilish imkoniyati bormi? Assalomu alaykum, ota. Yaxshimisiz? Somali yaxshi. Ahvolingiz yaxshimi? Rahmat. Sport qaysi turi bilan shug'ullanyapsiz? Yosharib ketibsiz anchagina. Yo'qmiz buni. O'rizo bo'lsin ota. Somali yaxshi. O'tgan gal ko'rganimda ancha yosharibsiz. Farzandlarni mana shunday e'tiborda yashagan har bir ota-ona yosharadi, ota. Albatta, albatta. Bugun opamni shukrona kunlari. Niyatlaringiz bor? Yo duo qilib berasizmi? Mayli, ilohi amin. Amin. Hamma o'tganlarimizni do'a rahmat qilsin. Amin. Qolganlarni salomat qilsin. Umrlaringizga barakat bersin, xodimlaringizga faz barakat etsin. Amin. Bu bolalarimga ham umrlaringizga barakat va farzandlarining orzusini ko'rib, amin. Uzoq yillar imombayi bo'lib, shularning rohatini ko'rib yurish nasibi ro'za aylasin. Amin. Ko'ngilda qanaqa ezgu niyat bo'lsa, Alloh taolo bera yetkizsin. Amin. Sizlarni ham ishlaringizga rivoj bersin. Tilak-maqsadingizni Alloh taolo o'zi yetkizsin. Amin. Ko'pchilikning xizmatini qiladigan sizlar, xizmatlaringizga muvaffaqiyat bo'lsin. Hammada ishingizga rivoj, tig'ina o'tkir bo'lsin. Amin. Lavzingiz issiq bo'lsin. Amin. Aslo hech kim sizlardan ranjimasin. Amin, amin, amin. Rahmatga arhamaron. Allohu akbar. Qarang ota, 3 yil bo'ldi tanishganimizga. Bu yil 3-chi yilmi? 3-chi yili. O'shani aytganman. Xudo xolasi yuzga kirganingizda siz bilan qayta uchrashaman deganman. Mana Alloh nasib qilsa ko'rishyapmiz. Xudo xolasa 100 yoshda ham kelib sizdan duo olay. Bezga aytmagan-ku, har bir aytilgan so'zga farishtalar omin deb, ota umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Oya, niyatlaringiz endi? Alloh bo'lganingizga rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, yo'llaringiz doim ochiq bo'lsin.
siz tarbiya qilgan ota-onangizga ham ming rahmat. Umrlar uzoq bo'lsin, sizlar huzur halovatingizni ko'rib yurishsin. Iloyim. Masina Minavaxoni bugun tavolib kelika. Bu meni jigarlarimda, onajonimda yodgorim bitta singlim. Umri uzoq bo'lsin, ko'p yil yashasin. Baxtli bo'lsin, er-xotin qo'sha qarab shu bolalarni orzu-havasini ko'rsin. O'g'illar Oribjonam, Nozimjonam, yakkagina qiz Dilshodaxonni ham baxti taxtini ko'rib yursin, yaxshi kelin, yaxshi qudali uchrasin. Doimo shuni singari kulib, umri uzoq, rizqi baland bo'lib qatorimizda yursin. Meni bu qanotim, qanotim Alloh hech qachon qayirmasin. Umri uzoq bo'lsin. Deyda duo qilib, amin, ilohim. Ilohim, amin. Ishidagi rivoj ikkovga ham umringiz qilgan barakot bersin. Bir-biringa xush-xush bo'lib, farzandlarni orzusini ko'rib, katta to'y tomoshalarni ko'rib, shularga rohatini ko'rib, yurishi nasib ro'za olsin. Ko'ngilda qanaqa ezgu niyat bo'lsa, Alloh taolo beriga yetkizsin. Amin. Qo'shkadan qo'shaqari umringiz qilgan barakot bersin. Allohu akbar. Ilohim. Nozimjon? Yo, dedilar. Yo, ketgandim akamam. Ha. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ey, yana keldim-da. Onam durmuş o'rtoqlari. O'tgan gal akamga qo'nchilashgan. Endi niyatlaringiz, qarzingizni uzing. Tabriklang aka, tabriklang. Tabriklaymiz. Tenjaningiz sog' bo'lsin. Boshingizga sog' bo'lsin. Tabriklaymiz, baxtingiz sog' bo'lsin. Umringiz sog' bo'lsin. Allohning ko'zida yomon so'z doim ish uzasin. Sochiniga baraka bersin. Bir to'xtamay ming daraja o'tirib yursin. Amin, amin. Hech qachon afsuslanmayman. Ikkita bolam bor, ikkita qanotim meni. Qizim bor, mehribonim. Ikkita o'g'lim bor. Hech qachon afsuslanmayman. Sizni yaxshi ko'raman deng. Tilib yuraman doim. Umrlar uzoq bo'lsin. Ana endi sizga navbat keldi. Onajonim, bugungi tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Doimo baxtimizga sog'-salomat bo'lib, bizni boshimizda doimo bo'lib yuring. Men sizni yaxshi ko'raman. Ana. Opa, xursandmisiz? Yoshardingizmi? Bugun keling. Yoshardingizmi? Men xursandman. Bugun yana quvonchlashganligimdan. Haligi bir gap bor ekan-ku. Opasi bor insonni hech qachon onasi o'lmaydi degan gap bor ekan. Bir-biringizga bo'lgan mehr-oqibatingizga ko'z tegmasin. Sog' bo'lsin. Meni qanotim bor. Qanotim hech qachon qayrilmasin. Ham onam, ham sina. Onam buni doni. Datkishim, sirdishim. Sog' bo'lsin. Doimo bashiradi, yo'g'inmi yashaydi. Ertaga mana shu videoyimni uzoq bo'lsin. Ko'rganda qaysi bir durjigar o'ziga kichkinagina bir ibrat olsa, sizlar mehringizni ko'rib ko'zingizdagi quvonch yoshlaringizni ko'rib, ozgina yuragi erib, ancha fursatdan beri gaplashmayotgan jigarga telefon qilib, jigar kechir mani. Men seni yaxshi ko'raman desa, biz ham xursand bo'lamiz, sizlar ham xursand bo'lasizlar. Opajon, bugun sizni yaqinlaringiz bilan o'rtangizda kichkinagina ko'proq bo'lganligimdan, yana bir bora mana shunday davlatlaringizla xonadonni faizi otamni ko'rganligimdan xursandman. Shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Qayta-qayta kelib, ko'nglingizni olishni nasib qilsin. Sizlarni ham yuringiz uzoq bo'lsin, o'g'lim. Alloh parvardigonim, yo'lda yurasizlar, balo qazolardan, yomonning qahridan o'zi asrasin, doimo yaxshi yo'ldoshtirib, yomondan adashtirsin sizlarni. Amin, amin. Umringiz uzoq bo'lsin, yo'llaringiz ochiq bo'lsin. Doimo yaxshilikda yuraveringlar, elga quvonch ulashinglar. Yuzingizdan doimo quvonchdan chiqmani bo'ladi. Alloh akam. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling.